Ov ular g'animat, qiyomatgacha billa bo'lmaysan. Ketib qolganda dod deysanmi? 1000 kilo guruch damlayman. Onam nima ko'ribdi? Lodon endi o'ling, hech qanday ishga sig'maydi. U tonna guruch damlaysan. Riyo ko'rsatish, u toshlarni qo'yib, otingni yozdirtirib qo'yasanmi, palonchi o'g'lingizdan deb, u bo'lmaydigan ishlar. U bir masxara ishlar. Tiriklikda ha, o'g'lim, rahmat, sho'tlarga olib kelib mani o'ynatding, a? Yozlarda ulfat bo'lishib, qo'y olishib, qumsonlarga chiqishib, ya bir ulfatlar bilan maza qilib, qari onang, otang uyda issiqda o'tiribdi. Nomard bola, ulfatlaring doim borsan bilan. Otangni olib chiqsangchi, onangni olib chiqsangchi o'sha salqin joylarga. O'sha yerda duolarni olmaysanmi?